Kompyuterda ish qilib o'tirsam, qarasam, soat 10 bo'lib ketibdi. И meni qorbobo bo'lishga chaqirgan edi. Tezda qorbobo kiyimini kiyib chiqishim kerak dedim-da, shart shkafni oldiga borib qorbobo kiyimini oldim. Qarasam, qorbobo kiyim chiroyli turibdi. Sizlarda ham shunaqa kiyim bormi? Bo'lsa, kommentda yozib qoldiringlar. Keyin 1, 2, 3 dedim-da, shartta qorbobo kiyimini kiyib oldim. Qorboboni hassasini qaranglar, chiroyliligini. Qorbobo hassasini цвет ini yoqib olamizda, endi biz qorbobo bo'ldik, tayyormiz. Bolalarni xursand qilgani shashilib, pishilib ketyapman. Bolalar meni kutyaptimikin desam, "Qorbobo" deb chaqirib chaqirib turgan ekan. Men ham shunday kirdim, hammasiga qorbobocha gapirishni boshladim. "Assalomu alaykum, bolajonlar", deb. Ular ham rosa xursand. Keyin "She'r bilasizlarmi?" desam, hammasi "Men bilaman, men bilaman, men bilaman", deydi. Keyin shart bitta bola turdi, shart she'rni aytishni boshladi, "Qorbobomiz oppoq", deb. "Faqat she'r bilamiz", desam, bular raqsga tushishdi ham o'sha ekan. Keyin mazza qilib xonani ichida raqsga tushishdi. Shunda mazza qilib o'ynashdi, men o'zim ham o'ynagim kelib ketdi. Keyin bular raqs tugagandan keyin hammasiga nimadir beraylik deb qarasam, chiroyli qilib sinf rahbari diplomlarni tayyorlab qo'ygan ekan. Keyin u diplomlarni hammasiga bitta bitta berib chiqaman dedimda, hammasini ismini sinf rahbari o'qib bersin dedim. Lekin desam, birpasda sinf rahbari shunday oldida hammasini ismini o'qib berishni boshladi. Keyin hammasi bir chekkadan chiqishni boshladi. Bolalar xursand xursand qarsaklar bilan chiqib, hali diplomlarni olyapti. Ular diplomga ursam desam, yo'q, men bilan rasmga tushgisi kelibdi. Hammasi diplomni olmay, men bilan rasmga tushyapti. Keyin bir chekkadan hammasiga diplomlarni berishni boshladim. Yaxshiyam sinfda 40 ta bola bor ekan. Agar 45 ta bo'lsa, nima bo'lardi? Rosa ko'pchilik bolalarga, hammasi hammasiga diplomlarni berib chiqdik. Bolalar juda xursand bo'ldi. Qaranglar, chiroyli chiroyli bolalar. Sizlar ham xuddi shunaqa diplomlar berganmisizlar? Kommentda yozib qoldirishinglar mumkin. Keyin hammasiga berib bo'lgandan keyin, "Kelinglar, bolalar, birga rasmga tushamiz", dedim. Bolalar shunaqa ko'p ekan, xursand bo'lishdi. Keyin hammasiga yangi yilni yaxshi o'tkazib olinglar deb chiroyli tilaklar tilab, hammasi bilan xayrlashdim. Sizlar ham qorbobo bo'lganmisizlar?